Diqqat, shoshilinch xabar. Navoiyda Allohning mo'jizasi. Bugun 21 mart kuni Navruz kuni Navoiyda laylaq qor yog'moqda. Ushbu shoshilinch xabardan boshqalarni ogohlantirish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Hozirgi holatda faqat sog'lig'ingizga e'tibor bering. Kunchunki ko'rib turibsiz, dollar 150 ga chiqib ketyapti. Akalar, qarayna. Ozdiradigan mahsulotlarimiz bor, ozdiradigan opalarimiz so'rashadi juda ko'p. Xo'p, mana Black Panther bir oy davomida 10-15 kg ozdiradi. Mana Fazorplan mana bunaqa mahsulotlardan juda ham yaxshi bilasizlar. 10-12 kg ozdiradi bir oy davomida. Original mahsulotlar qolaversa, gijjasi bor akalarimizga mana bunaqa gijjani yo'qotadigan, semirtiradigan mahsulotlarimiz turibdi. Faqat bularni skidka bilan hozirgi holatda imini vaqti ko'rib turibsizlar. Dollar ko'tarilib ketganda narx ko'tarmasdan ushlab turibmiz sizlar uchun. Videoni past nomer qoldiraman, telefon qilinglar.